vazirlar mahkamasining ikki ming o'n ikkinchi yilgi o'n sakkizinchi oktabrdagi ikki yuz to'qson yettinchi son qaroriga asosan o'rindoshlik asosida hamda bir necha kasbda va lavozimda ishlash tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlangan nizom mulkchilikning barcha shakllaridagi korxonalar muassasalar tashkilotlarda mehnat shartnomasiga muvofiq o'rindoshlik asosida hamda bir necha kasb va lavozimda ishlovchi jismoniy shaxslar ya'ni o'zbekiston respublikasi fuqarolari shuningdek xorijiy fuqarolar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning mehnat munosabatlarini tartibga solish qoidalarini belgilaydi o'rindoshlik asosida ishlash xodimning o'zining asosiy ishini bajarishdan tashqari asosiy ishidan bo'sh vaqtida mehnat shartnomasi asosida boshqa haq to'lanadigan ishni bajarishi tushuniladi o'rindoshlik asosida ishlash xodimning o'zining asosiy ishini bajarishidan tashqari asosiy ishidan bo'sh vaqtida mehnat shartnomasi asosida boshqa haq to'lanadigan ishni bajarish tushuniladi o'rindoshlik asosida asosiy ish joyida ichki o'rindoshlik yoxud boshqa tashkilotda tashqi o'rindoshlik ishlashga yo'l qo'yiladi xodimning asosiy ish joyi hisoblangan tashkilotda o'rindoshlik asosida ishlashga vaqtincha bo'lmagan xodimning ishini bajarishda yoki bo'sh lavozimdagi ishni bajarishda yo'l qo'yiladi o'rindoshlik asosida ishlashning davomiyligi xodimlarning ushbu toifasi uchun belgilangan ish vaqti normasining yarmidan ortiq bo'lishi mumkin emas quyidagilarning o'rindoshlik asosida ishlashi taqiqlanadi ya'ni o'n sakkiz yoshga to'lmagan shaxslar agar shaxsning asosiy ishi mehnatning noqulay shart sharoitlari bilan bog'liq bo'lsa shunday shart sharoitlarda ishlash avtomobil tashuvlari xavfsizligini ta'minlash xizmatchining ishchisi sifatida o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi va o'zbekiston respublikasi bosh vaziri qotibiyati va və bosh vazir o'rinbosari qotibiyatlari xodimlari texnik va xizmat ko'rsatuvchi xodimlardan tashqari davlat boshqaruv organlari rahbarlari ularning o'rinbosarlari va tarkibiy bo'linmalar boshliqlari viloyatlar tumanlar va shaharlar hokimlari va ularning o'rinbosarlari bir biriga bo'ysunuvchi yoki bir birining nazoratidagi tashkilotlarda davlat boshqaruvi organlari mutaxassislari sog'liqni saqlash boshqarish organlarida band bo'lgan vrachlar va ta'limni boshqarish organlarida band bo'lgan o'qituvchilar bundan mustasno o'rindoshlar mehnatiga haq to'lash mehnat shartnomasiga muvofiq amalga oshiriladi o'rindoshlik asosida ishlovchi shaxslarga har yilgi asosiy shuningdek o'rindoshlar haqli bo'lgan qo'shimcha ta'tillar asosiy ish joyidagi har yilgi mehnat ta'tili bilan bir vaqtda beriladi o'rindoshlar o'rindoshlik asosidagi ish joyi bo'yicha vaqtincha mehnatga layoqatsizlik nafaqasi olishi ayollar esa bundan tashqari homiladorlik va tug'ish nafaqalarini olish huquqiga egadirlar